Hurmatli kuzatuvchilar, mana Simmental bozorida sigirlar sotilyapti. Ona bola, mana onasini 5 oylik bolasi bor qornida. Mana bu 8 oylik buzog'i yonboshidagisi. Hozir ham 10 litr, 15 litr suti bor. Ikkita bolasi bor. Xolasalaringiz yakka olingizlar, xolasalaringiz ona bola olingizlar. Mana 75 million so'm narx qo'ydim. Mana kelib, kelishib olib ketsalaringiz bo'ladi. Sotuvga qo'yildi bu. Mana paroda sigirlarni ko'rish, sigirni ham ko'ring. Mana bolasi. Mana bu bolasini ham kelib ko'rib tomosha qilib ketsalaringiz bo'ladi. Mana yana ikkita Golstein sigirlar ham sotilyapti, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bunisini 8 oylik bolasi bor ichida. Bunisini 5 oylik bolasi bor. Bunisiniki ikkinchi qorin, bunisiniki uchinchi qorin. Mana sigirni ko'rishlaringiz ham mumkin. Xudo xolasa nasib qilsa olsalaringiz yaxshi bo'ladi. Yaxshi mollar, zotli mollar. Buni ikkalasini 80 million so'm narx qildim, qo'ydim. Kelsalaringiz kelishtiramiz. Yana ham tushib berishimiz mumkin buni. Bo'ldi.